Hammaga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. 2026-yil uy sharoitida mol boqib qancha daromad qilsa bo'ladi? Bu videomiz aynan shu haqida bo'ladi. Videoga bittadan like va kanalimizga obuna. Chunki ko'p odam videolarga like bosmay ko'ryapti. Обязательно bitta like bosamiz chunki 2026-yil uy sharoitida arzonga buqa boqish yo'lini biz bugungi videomizda aytib o'tamiz aziz yurtdoshlar. Shuning uchun обязательно like, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Birinchi o'rinda bizga kerak bo'ladigan narsa bu Moskva oblast va Sankt-Peterburgga hamyurtlarimizga 10 yillik stajga ega ishonchli dokument xizmatini taklif etamiz. Registratsiya, trudovой договор, spravkalar va boshqa dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Muhim eslatma, hozirda Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiyangiz yo'q bo'lsa, ushbu xizmatdan foydalaning. Ekraningizda telefon nomerlariga telefon qiling yoki WhatsApp yoki Telegramdan murojaat qiling. Molxona hammaning uyida bor. Molxonaga pul ajratmaymiz, molga 15 million so'mdan beryapti, ya'ni 3 oylik, 4 oylik, 5 oylik buzoqchalarni zotdor. Shuni olasiz, 10 tasini olasiz 150 million so'mga. Uni yemi berasiz, 5 million ketadi. 5 oy boqishga shu har bittasiga 1 million ketadi oyga расход bitta molga, ya'ni bitta navbatchaga. Shuning uchun обязательно ketadigan расход etadigan bo'lsa molxonadan tashqari 200 million so'm pul ketadi sizdan zarar. Molni har xili bor, yem hashak bor, dori uquli bor. Shu 200 million so'm bilan boshlashga mana sizlarga biznes, ya'ni buqa boqish biznesi. Uni boqqandan keyin foyda bormi, sotamanmi deb ko'pchilik aytadi baribir. Hozir go'sht iste'moli juda yuqori, shuning uchun foyda qilishda muammo yo'q. Ya'ni birinchi o'rinda molni olasiz, 5 oy boqasiz, 5 oydan keyin 15 millionga olgan mol 25-30 million so'mdan sotasiz. Endi uni uyog'ini hisoblamayman chunki foyda qoladi, lekin 5 oyda oyiga bo'lsak 5 million 6 million so'mdan hisob foyda qoladi aziz yurtdoshlar. Shuni ham esdan chiqarmanglar. Ko'pchilik mol boqib foyda qilib bo'lmaydi deb o'ylashadi, lekin moldan ham ancha buncha foyda qo'ysa bo'ladi aziz yurtdoshlar. Videoga bizlar like, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, chunki bu videomiz ko'p odamga tarqab ketishi kerak.